Assalomu alaykum aziz o'g'ildoshlar. Majburiy ijro byurosi Surxondaryo viloyat boshqarmasi hamda uning quyi tizimlari tomonidan joriy yilda sud hujjatlari va boshqa organ hujjatlari ijrosini ta'minlashda amalga oshirilgan ishlar haqida qisqacha to'xtalib o'tmoqchiman. Xususan, byuroning hududiy bo'limlari hamda tumanlararo davlat ijrochilari ish yurituvida bo'lgan 6 trillion 675 milliard 281 million so'mlik 430 248 ijro hujjatlari yuzasidan majburiy ijro harakatlari amalga oshirilib, shundan 4 trillion 144 milliard 24 million so'mlik 208 305 ijro hujjatlarining ijrosi ta'minlandi. Undiruvchilar foydasiga 2 trillion so'mdan ortiq pul mablag'lari amalda undirib berilishi ta'minlandi. Joriy yilda byuro organlari ish yurituviga o'tgan 2023 yilning mos davri bilan solishtirganda 111 mingtaga yoki 60% ga ko'p ijro hujjatlari kelib tushdi. Shunday bo'lsa-da, davlat ijrochilari tomonidan amalga oshirilgan majburiy ijro harakatlari natijasida 70 mingtadan ziyod ijro hujjatlarining ijrosi ta'minlandi. Amalda undiruv esa 718 milliard yoki 57%ga ortganligini ko'rishimiz mumkin. Shu jumladan jinoyat oqibatida davlatga yetkazilgan zararlar undirishga oid ijro hujjatlari bo'yicha 254 million so'm, soliq qarzdorligini undirishga doir 15682 ta ijro hujjati bo'yicha 490 milliard so'm, jinoyat jarimalarini undirishga doir 201 ta ijro hujjatlari bo'yicha 3 milliard 69 million so'm, ma'muriy jarimalarni undirishga doir 86 mingtaga yaqin ijro hujjatlari bo'yicha 40 milliard 894 million so'm, davlat boji undiruviga oid 21,5 mingta ijro hujjatlari bo'yicha 35,5 milliard so'm amalda undirish ta'minlandi. Bundan tashqari yuridik shaxslar foydasiga ijro hujjati bo'yicha 1 trillion 294 milliard 158 million so'm, shu jumladan kommunal ta'minot va xizmat ko'rsatish tashkilotlari foydasiga 32 milliard 117 million so'm, tijorat banklari foydasiga esa 803 milliard so'm, jismoniy shaxslar foydasiga esa 64,1 milliard so'm amalda undirish ta'minlandi. Aliment va unga tenglashtirilgan to'lovlar undiruvi bilan bog'liq 29816 ta ijro hujjatlari bo'yicha majburiy ijro harakatlari olib borilib, 5707 ta ijro hujjatlari tamomlangan. Hozirda byuro organlari tomonidan 24109 ta aliment undirish to'g'risidagi ijro hujjatlari bo'yicha majburiy ijro harakatlari davom ettirilmoqda. Olib borilgan ijro harakatlari natijasida moddiy yordamga muhtoj farzandlar foydasiga jami 110.4 milliard so'm, shu jumladan aliment oluvchilarga oldindan to'lov sifatida 5 milliard 740 million so'm undirilish ta'minlandi. Faoliyatda asosiy e'tibor temir daftar, ayollar daftari hamda yoshlar daftari maxsus jamg'armalariga o'tkazib beriladigan undiruvlar bilan bog'liq ijro hujjatlari qaratilgan bo'lib, joriy yilda 39.9 milliard so'm pul mablag'lari mutanosib ravishda maxsus daftarlar jamg'armalariga yo'naltirilishi ta'minlandi. Sud hujjatlariga asosan fuqarolar hamda yuridik shaxslarning buzilgan uy-joylari, imoratlari, ishlab chiqarish imoratlari va boshqa inshootlar uchun hokimliklardan kompensatsiya puli undiruviga doir hujjatlar ijrosiga alohida nazoratga olinib, joriy yilda 140 ta ijro ishlari tamomlanib, qariyb hokimliklardan 22 milliard so'm pul mablag'lari undirib berilishi ta'minlandi. Qoldiqda qolayotgan 130 ta ijro hujjatlari bo'yicha esa viloyat hamda mahalliy hokimliklar va viloyat prokuraturasi bilan hamkorlikda tadbirlar davom ettirilmoqda. Majburiy ijro byurosi Surxondaryo viloyat boshqarmasi hamda uning hududiy bo'limlari tomonidan sud hujjatlari va boshqa organ hujjatlari ijrosini ta'minlashdagi sa'y-harakatlar izchillik bilan davom ettirilmoqda. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.